Men yostiqman. Ro'za tutib, kun bo'yi meni quchoqlab uxlama. Ro'za tutib meni ishga solma. Men ham dam olay. Ramazonda vaqting qadrli. Kun bo'yi uxlash foyda bermaydi. Saharlikdan keyin ozgina dam mayli. Lekin tushgacha uxlama. Ramazonga o'zgarish oyi. Meni emas, orzularingni quchoqla. Men bilan yotib qo'y. Ramazonda kunni foydali o'tkaz. Yana qaysi buyum gapirsin? Kommentariyada yoz. Men uyquman. Ro'zada kun bo'yi uxlab yurma. Ro'zaning barakasi va savobi kamayib ketadi. Ramazonda shunaqa foydali ma'lumotlarni bilish uchun hoziroq obuna bo'ling.